mana endi aksa urishlik odob. imom buxoriy abu Hurayra roziyallohu anhudan keltirilgan hadis rasululloh aytadilar: "Idza atasa ahadukum falyaqul aytadilarlhamdulillah agar sizlardan biringiz aksa ursa alhamdulillah desin yarhamukalloh." uni eshitib turgan birodari yoki akasi yoki ukasi unga yarhamukalloh desin lahu, endi bu akasi yoki birodari yarhamukolloh desa aksa urgan odam yahdikumullohu va yusliu balakum desin olloh sizlarni hidoyat qilsin va aqllaringizni isloh qilsin bu payg'ambarimiz sallallohu sunnati bizda aksa urganda nima deymiz sog' bo'ling deymiz e bu ham ajoyib ekan bu bitta ilm ekan uchtadan to'rttadan oshib ketsa tush keyin sog' bo'ling deb qo'ysa bo'laverar ekan uchtagacha yarhamukalloh deyilar ekan chunki undan keyingisi grip deyilar ekan mazkum payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bir odam tushkurganda yahaoh dedi uch marta tushkuru arham to'rtinchi marta tushkurganda bu grip ekan degan ekan mazkum degan ekan payg'ambarimiz yana bir rivoyatda fal fal huwa huwa yaqul lana va lakum. bu abu dovudda yana bir rivoyatda bas u bizni va sizni Alloh mag'firat qilsin desin deyilgan demak alhamdulillah yuslih balakum yog'firullohu lana va lakum bu kalimalar musulmonlarni o'rtasidagi unsni, mehrni muhabbatni paydo bo'lishiga sabab mana endi ayrim holatlarda bir odam aksa uradida alhamdulillah demaydi rasululloh aytadilar bu hadis imom muslimdan abu muso roziyallohu anhu rivoyat qilgan agar sizlardan biringiz aksa ursa ollohga hamd aytsa biz unga yar hamukolloh deb javob ber agar hamd aytmasa unga yar hamukaalloh deb javob berma kelishdika işte, alhamdulillah desa yarhamukaalloh deymiz aks holda indamaganimiz sunnatdan bo'lar ekan imom buxoriydan keltirilgan hadis anas roziyallohu anhudan nabiy anhudansollallohu alayhivaam Al-Ahar. rasulullohni oldida ikkita odam aks urdi rasululloh bittasiga ya, ya hamukalloh de dedi ikkinchisiga indamadi aqoli rojul ya rasululloh shammatboyagi ikkinchisi yo rasululloh bunga ya hamukalloh deb aytdingiz menga aytmadingiz dedi holih bu alhamdulillah dedi sen ollohga hamd aytmading Demek, alhamdulillah desa ahamuolloh deymiz aksi urganda ro'molcha bilanmi qo'li bilanmi og'zini to'sib iloji boricha ovozni pastroq qilishlik imomi termiziydan keltirilgan hadis abu Hurayra xurayra roziyallohu anhudan ana nabiya sollallohu alayhi vaa va biha agar Nabi sallallohu alayhi vasallam aksi ursa yuzini qo'li yoki ko'ylagi bilan berkitar va u bilan ovozini to'sar deb turib otamiz bu sunnatga xilof ekan birodarlar ro'molchamidi qo'lmidi yengmidi to kerak bo'ladi chunki siz aks urganda oldingizda ovqat turgan bo'lishi mumkin suv turgan bo'lishi mumkin meva cheva turgan bo'lishi mumkin boring odamga qarab aks urgan bo'lishingiz mumkin hech bo'lmaganda qo'limiz bilan tu'rishligimiz kerak bo'ladi yani mana endi esnash haqida qoli nabiy sallallohu alayhi vasallam buxoriydan bu hadis At-tasa'u minash shayton. ash-shayton. Fa Fa ahadukum inna ahadakum qala rasululloh aytdilar esnashlik shaytondan agar biror birortangiz esnagisi kelsa qodir bo'lganicha uni qaytarsin yo'llari ko'p endi har kim o'zi biladi shu iloji boricha esnoni qaytarishlik kerak rasululloh sallallohu alayhi vassallam esnaganida o'ng qo'li bilan to'sganmi chap qo'li bilan to'sganmi desa men bilmas ekanman qaysi qo'li bilan to'sganini deyapti savol berayotgan, deyapti. rasululloh esnaganmi o'zi deyapti rasululloh esnamagan birodarlar chunki esnashlik shaytondan deyilyaptimi rasululloh esnamagan rasululloh aytdilar esnashlik shaytondandir agar birortangiz esnagisi kelsa qodir bo'lganicha uni qaytarsin agar esnab turib xoh desa hoh desa shayton undan kuladi dedi esnash agar yana ovoz bo'ladigan bo'lsa bu juda yam xunuk ko'rinish bunday qilishlik musulmonga to'g'ri kelmaydi ayrim odamlar namozda turib eslaydi eslaganda ham ovozi bilan eslaydi bu o'ta bir qabih xunigish. nabiy -ne sallallohu alayhi yarjuna an tabih xunuk ishsllallohu Yahudilar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni oldiga kelib turib aks urishib alhamdulillah deyshardida. De. rasulullohni ularga yarhamukumulloh olloh sizlarni rahmat qilsin deyishini umid qilishar edi chunki rasulullohni so'zi birodarlar duo ijobat u rasululloh aytardilar fayaqul olloh sizlarni hidoyat qilsin aqllaringizni isloh qilsin qarang bilishadi rasulullohni haqiqiy payg'ambar ekanligini bilishadi rasulullohni duosi ijobat bo'lishligini ammo <laughs> iymon keltirishmaydi alloh azi vajalla aksa urganda yaxshi ko'radi eslaganni yomon ko'radi chunki eslashlik birodarlar yalqovlikdi malollanishlikni belgisi endi aksa urish esa insonni nima qiladi odamni tetik qilib qo'yadi. va Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar buxoriydan bu hadis albatta alloh taolo aksa urganni yaxshi ko'radi va eslaganni yomon ko'radi bas musulmon aksa ursa allohga hamda aytadi uni eshitgan har bir musulmon uchun unga yarha deishlik haq bo'ladi ammo esnashlik albatta u shaytondan bas uni qodir bo'lgancha qaytarsin agar esnovchi hah deb hah desa shayton uni ustidan kuladi uysurashni ketkazadi aksa urishlik yalqovligini ketkazadi o'ziga keltiradi tetik qilib qo'yadi ko'pchilik aksi urganga sog' bo'ling deydi bu sunnatga xilof birodarlar bu sunnatga xilof alhamdulillah deyishini kutamiz desa yarhamukalloh deymiz shuning uchun uyda onalar yoki otalar farzandlarga mana shu narsani ta'lim berishligi şey kerak bo'ladi agar esnashlikni qaytarmoqchi odam bor bo'ladigan bo'lsa eslagisi kelgan paytda rasululloh esnamagan desinda rasululloh esnamagan deb o'ziga eslatsinda esnogi qaytadi demak siz bilan biz birodarlar bugun esnashlik va aksa urishlik odobini o'tgan bo'ldik